Assalomu alaykum azizlar, aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Uchrashmoqdamiz. Ayni paytda uchrashuv manzili Facebook Live va suhbatdoshimiz o'ziga xos ijodkor Farruh Saipov. Assalomu alaykum yana bir marta. Assalomu alaykum. Suhbatimizni davom ettiramiz. Hayotingizda qaysi kitoblar o'zgartirdi? Kitob. Meni hayotim o'zgartirgan kitob Qur'on. Albatta. Boshqa kitoblar. Endi hech bo'lmasa o'qib chiqish kerak. Va yaratganni bandasidan nima istayotganligini qiziqib ko'rish kerak deb o'ylayman. Chiroyli. Yuragingizda qanday dardlar borki, uni yechimini hamiz kutyapsiz? Endi dardlar aytilmaydiku. Bu hozir hammaga, ummaga dardlarimni to'kib sochadigan bo'lsa. Nima faqat yaratganga aytadigan dardlaringiz bor? Shunaqa. O'zi faqat unga aytiladi. Tushunarli. Jaloliddin Rumiyning shunaqa bir hikmati bor-da. Uyg'ot, o'zgarsin deydi. Agar o'zgarsa o'zgarsin, o'zgarmasa uyg'otmaydi, uxlasin degan. Rajoyib shunday yusuf. Assalomu alaykum azizlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kamillarning streamlari va ayni paytda Facebook Live. Va'daga muvofiq bugungi suhbatdoshimiz o'ziga xos ijodkor. Demak, so'nggi paytlarda tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan aktyor, o'ziga xos tarzda qo'shiqlar kuylagan ijodkor Farruh Saipov. Assalomu alaykum, Farruh. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qalay o'tyapti bahor, aprel, mana yaqinda may keladi. Ajoyib, ajoyib. Toshkentda ham havo juda ham o'zgacha. Hammasi yaxshi. Tabassum ardim sizga yor bo'lsin. Kayfiyatingiz tushsa, uni qanday ko'tarasiz? Kayfiyatim tushsa, savolingiz qiziq bo'ldi. Kayfiyat tushsa, faqat shu zikr qilinsa, o'zi insonni vasvasa solgan paytda zikr qilinsa, vasvasa ketar ekan. O'shanga. Demak, zikr orqali kayfiyatingizni ko'tarasiz. Albatta, albatta, zikr qilinsa, Alloh eslansa. Xususan, Qur'ondagi qissalarda, payg'ambarlar qissasi ko'p ma'noda ibrat bo'ladigan qissalar kelgan. Hayotda har bitta holatida qo'llasa bo'ladi. Maqsum bo'lgan paytda, masalan, odamda shunga qadar xafagarchilik bo'lishi mumkin, hayotda siqilish paytlarida shu o'tmishda o'tganlarni hayotlarini eslab, tafakkur qilib, ular qanday yo'l tutgan, shularni eslab o'ziga kelish mumkin. Chiroyli. Bugun imijingiz o'zgarganini ko'ramiz. Suvratan o'zgargansiz, siratan ham o'zgargansiz. Bunga hali biz sekin kirib boramiz deb o'ylayman. Soqolni qanday izohlaysiz? Endi soqol bu, demak, sunnatga amal. Erkak kishiga xos bo'lgan narsa. Uning ustiga foyda taraflari ham ko'p. Umuman soqol temasida o'zi juda uzoq suhbatlashsa bo'ladi. Agar sizga bir efiriz buni ko'tara olsa. Soqol masalasi. Ammo payg'ambarlar soqol qo'ygan. Payg'ambarlarning ortidan ergashgan sahobalar ham hammasi. Xususan bizni yurtimizdagi oladigan bo'lsak, Amir Temur bobomizni, Alisher Navoiy, Ulug'bek, Beruniy, butun o'sha maktabda o'qitiladigan
adabiyot kitobida o'qitiladigan barcha o'sha ulug' siymolarni hammasi soqol qo'ygan. Endi ularga agar taqlid qilib qilyapmiz desak ham bo'ladi. Chunki bo'lmasa har taraflama buni izohlasa bo'ladi. Bundan soqol qo'yishlik menga fitratan yoqadi. Fitratimga yoqadi. O'zi erkak kishida bitta fitrat bor ekan. Masalan, har kungi qiladigan doimiy ishlarimiz bor. Bulardan nima qilamiz? Ertalab turamiz, yuzimizni yuvamiz, tishimizni yuvamiz, og'zimizni chayamiz, tirnoq olamiz. Shuni qatorida masalan soqol qo'yish ham shu fitratga kiradi. Shuning uchun bu erkak kishiga xos bo'lgan tabiiy holat bu. Chunki tabiiy holatda o'sadigan, xuddi soch o'sgandek bizda ham. Buni men g'ayritabiiy bir narsa deb hisoblamayman. Albatta bizning yurtimizda sal xalq o'rtasida bir muayyan bir shuncha hosil bo'lgan. Lekin o'ylaymanki, bu umuman bu narsaga taalluqli bo'lmagan, negativ narsalarga umuman taalluqli bo'lmagan bir holat. Kim xohlasa soqol qo'yadi, kim xohlasa qo'ymaydi. Bu odamni o'ziga bog'liq bo'lgan narsa, fitratiga bog'liq bo'lgan narsa deb o'ylayman. Tushunarli. Shovqin sizga alaqa qilib beradi, masalan tashqarida hozir shovqin, harakat, tushunamiz bu narsani. Umuman shovqin nima siz uchun? O'zi umuman ko'p odam joyida sal yuraveraman. Ko'pchilik joyda ko'proq o'sha tinchroq nima deydi? Sokin joy. Sokinroq joylar yoqadi. Tushunarli. Bu ham tabiatingizga xoslikmi, o'ziga xoslikmi? Shunaqa bo'lsa kerak, balki. Yolg'izlik nima siz uchun? Yolg'izlik endi agar vaziyat shunga taqozo qilib qolsa, yolg'izlikda ham ko'p foydalar topsa bo'ladi. Lekin jamiyatdan uzilmasdan xalq bilan birga bo'lgan ma'qul albatta. Tog'u toshlarga chiqib ketishlik uncha ma'qullanmaydi. Ish bo'lmaydi. Chunki o'sha xalq bilan birga bo'lib jamiyat ichida o'zi islom dini nimaga chaqiradi desa, yaxshilikka chaqiradi, yomonlikdan qaytaradi. O'sha odamlarni bir yaxshilikka chaqirib, ularni bir hayotlarida bir isloq bo'lishiga, ularga bir qanaqadir ma'noda foyda keltirishga harakat qilamiz. Men o'sha filmga tushgan paytlarimda ham kinolar orqali odamlarga bir tarbiyaviy narsalar qilishga harakat qilardim. Lekin shuni tushundimki, kinoni foydasidan zarari ko'proq ekan. Shuning uchun o'sha taraflarni o'lchab foydadan zarari ko'proq bo'lyapti. Xususan televizordagi oxirgi paytdagi ko'p kinolar o'ylaymanki, yoshlarni tarbiyasiga negativ ta'sir ko'rsatyapti. Shuning uchun misol keltira olasizmi? O'zi kino ko'rmay qo'ydim, oxirgi payt bilmayman shuning uchun qaysi kino misol keltirish bilmadim. Umuman yoshlarimizni tarbiyasi, ularni o'qishi, ularni umuman kelajagiga qayg'uraman. Xususan o'zimizni yurtimizdagi yoshlar ahvoli, holati meni juda ham bir qiziqtiradi. Shuning uchun kinolar qagim kelardi o'shanaqa. Odamlarga tarbiyaviy bo'ladigan, ularni bir yaxshilikka undaydigan, yomon ishlardan qaytaradigan kinolar qagim kelardi. Lekin ko'p kinoteatrda kuzatganman o'tirib. Yoshlarni ko'proq o'yin kulgi qiziqtirardi. Ko'pchilik o'sha komediya bo'lsa deydi, qiziqarli gaplar bo'lsa deydi. Bu narsa meni uncha qiziqtirmasdi.
Balkim kelajakda islomiy filmlar olishni o'ylab ko'rasiz, Farroq. Chunki bizdagi ma'lumotlarga qaraganda siz ilmni mustahkam o'rganyapsiz, siz chuqurroq o'rganyapsiz islom ilmini va bu borada demak, yoshlarning o'sha islomiy bilimini takomillashtirishga, o'stirishga xizmat qiladigan filmlar yaratasiz kelajakda. Bu haqda o'ylab ko'rmadingizmi? Yo, o'ylaymanki, bu ham bir to'g'ri ish bo'lmasa kerak. Chunki masalan, agar o'sha tarixdagi bir ulug' siymolarni suratini chiqarishlik deb odamlarni kim o'ynaydi? Masalan, bizda bormi shunaqa aktyorlar? Bu kishilar nuroniy kishilar bo'lgan. Ularni hayotida bir xatoga yo'l qo'yib qo'yishlikdan odam qo'rqadi. Syomka deganda, kino deganda noto'g'ri talqinda ularni ko'rsatib qo'yib, bir xato ish qilib qo'yishlikdan odam cho'chiydi. Shunga endi bilmadim, kimdir olishi mumkin, o'sha ilm bo'lsa, shu tarixdan ma'lumot bo'lsa, kimdir qilishi mumkin. Men bunaqa narsaga qo'lim bormasa kerak. Azar bizda eksklyuziv intervyu, chunki uzoq yillardan beri Farruh Saipov ommaviy axborot vositalariga intervyu bermayapti. Buning sabablarini tushuntirib berarsiz balkim dedi. Nimaga ommani oldiga chiqqingiz kelmay qoldi? Mana shu yolg'izlikni bo'ya nazarda tutgan edim. Ya'niki uzoqlashish, ommadan uzoqlashish qarori nimani bildiradi? Nimani anglatadi? Yo, umuman shou biznesdan uzoqlashish. Demak, buni noto'g'ri deb topdingiz o'zingiz uchun. O'zim uchun noto'g'ri deb topdim. Shunaqa. Va afsuslanmaysizmi kezi kelib? Yo'q. Bizning qolib qolganimiz aynan mashhurlik chog'ingizda mana shu olamni tark etishga demak harakat qilayotganingiz. Bu qoyil qoldir dedi. Aynan mana shu shou biznes, san'at, mashhurlik olamini aynan mashhur bo'lgan chog'ingizda tark etishga urinyapsiz-da yo tark etib bo'ldingizmi allaqachon? Tark etib bo'lganmi? Uzoq bo'ldi, ancha bo'ldi. Ancha bo'ldi. Kinoga tushmayotganimga ancha bo'ldi. Efirga chiqmayotganimga. Chunki foydali narsa bilan shug'ullanish niyatim bor. Bilishimizga qaraganda siz tadbirkorlikka qo'l urdingiz. Endi bu tadbirkorlik umuman xalqqa bir foydasi tegadigan narsa bo'lmasa kerak-ku, bu shaxsiy bir rizq sabablaridan. Endi agar men xalqimizga bir qanaqadir foydam tegishi mumkinligini sezadigan bo'lsam, albatta o'z hissamni qo'shgan bo'lardim. Lekin kino orqali deb o'ylamayman. Kino orqali deb o'ylamayman. Nimaga endi shunday fikrlar tug'ildi sizda? Oldin yo'q edi-ku. Bundan 10 yilcha oldin boshqacha fikrlagansiz. Demak, siz o'zgardingiz. Sizning o'zgarishingizga eng katta sabab nima bo'ldi? Yo, masalan, meni fikrim bilan qo'shilmaydigan odamlar bor. Chunki siz aytayotgandek, shunaqa tarixiy islomiy kinolar olsa bo'ladi-yu deganlar ham bo'ldi. Lekin o'ylaymanki, bu kino, bu borada kino qilishga ehtiyoj yo'q hozir. Sababi hozir ilm shu darajada ochiq-oydin to'kil-sochin holatda. Kitoblar ham barcha mavzular bo'yicha kitoblar do'konlarda mavjud. Masalan, masjidlardagi imomlar bo'ladimi yoki bo'lmasa ulamolar har qanday masala bo'yicha internetdan ham hozir javob topsangiz bo'ladi. Shuning uchun bunaqa zamonda bir kino qilishga ehtiyoj tug'ildi deb hisoblamayman. Shuning uchun agar kimdir ilm olaman desa, mana hozir alhamdulillah, bizani o'zimizni yurtimizda ham barcha imkoniyatlar yaratib berilyapti. Yoshlarga mana Islom akademiyasi ochilibdi, eshitishim bo'yicha. Mana hadis bo'yicha, fiqh bo'yicha har xil madrasalar ochilayotgan ekan. Agar adashmasam, gazetada o'qigan, o'zi o'qib qoldi. Shunga juda ham quvonarli holatlar. O'ylaymanki, mana shu holatlar orqali xuddi 1000 yil oldin odamlar qanday o'rgangan bo'lsa, 1000 yildan beri qanday o'rgangan, shunday xuddi shunaqa o'rganib kelishadi. Kinoga ehtiyoj yo'q deb o'ylayman. Kino
bu fitnelerge sebep bu kadar. Demek ancheden beri film tomosha qilmayapsiz. Bironta ham kasbingiz ijrosidagi rollar bilan ham qiziqmayapsiz. Yo'q. Bironta ishda. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, demak, yaqin kunlarda Hazrat Imom al-Buxoriy haqida film suratga olinadi. Agar olinadigan bo'lsa, qaysi rejissyor ishida ko'ra olasiz aynan mana shu filmni? Qaysi rejissyor? Bizda buni oladigan rejissyor yo'q. Bizda yo'q. Chet ellarda bormi yo'q bilmadim. Bizda kim olish mumkin? O'ylasam juda kulgili tuyulyaptida menga. Sababi al-Buxoriyni butun dunyo tan oladi. Arab diyorlarida hattoki o'zbeklar kelganda al-Buxoriy yurtidanman deganda o'zgacha kutib olishadi. Chunki nihoyatda u zotni hurmatlari baland. Sahih al-Buxoriy kitobi Qur'ondan keyingi kitob sifatida qabul qilingan. Shuning uchun o'ylaymanki, bunaqa darajadagi kinoni qilishlik va bu insonni suratini efirga, ya'ni ekran darajasida chiqarishlik bu O'zbekistonni o'zi bilan chegaralamasa kerak. Chet elli, balki chet el davlatlari jalb qilinsa. Endi men bilmadim, ya'ni bu darajada bunaqa mavzularni men tushunmayman. Tushunarli. Amerikadan sizga Zarina salom yo'llamoqda. Novosibirskdan salom yo'llashdi sizga. Yana salomlar, salomlar. Demak, shu o'rinda eslatib o'tamiz va xursand bo'lamiz. Demak, yaqinda umra safarda bo'lib qaytdingiz. Aynan mana shu safardan keyingi qalb holatingiz bizga juda ham qiziq. Juda ham bir sokin. O'zi umuman bu joyda bir o'zgacha tuyg'ular bo'ldi. Umra safari qilganda o'sha Ka'ba tavof qilingan paytlarida odam ko'p narsada unga eslatma bo'lar ekan. Ko'p ma'noda eslatma bo'lar ekan. Xususan shuni istaydigan bo'lsak, mana shu kitobni mutolaa qilib, o'rganib bo'yicha yashashimiz kerak deb o'ylayman. Yaqin kelajakda qanday rejalaringiz bor? Nima mavzuda? Umuman hayotingizda. Biznesingizda. Biznes masalasida aytmaganim ma'qul, buni hech qiziq joyi yo'q. Qaysi insonlarning hayoti siz uchun qiziq? Yaqinda Imom G'azzoliy hazratlarining avtobiografiyasini o'qidim. O'qib shunday buyuk qalb, buyuk olim o'tganidan islom olamida shunday buyuk olim bo'lganidan faxr hissini tuydim, sababiki inson hayotini o'rganishni o'zi, ularning kitobini hali gapirmaymanda, ularning hayotini o'rganishning o'zi ko'p insonlar o'zlarini qalbini isloq qilishga chaqiradi-da. Shu ma'noda aytmoqchimanki, ularning avtobiografiyasi eng bir muhim voqealardan biri bu o'sha qalbdagi ikkilanish, ya'ni savol paydo bo'ladi. Buncha mashhurlik, bu ular o'zini ilmi darajasida davlat ishiga ham ko'tarilandi. Lekin bir kun o'ylab qoladiki, ular shuncha kelayotgan mashhurlik, bu obro', bu e'tibor hammasiniki, nimaga men bu narsani o'zimki deyishim kerak degan bir ma'noda savol paydo bo'ladi va shundan keyin ular mana shu davlat ishidan ham uzoqlashadilar, mashhurlikdan chetlanib faqat ilm bilan vaqtlarini o'tkazishni afzal topadilar va shu bilan bir necha yillar muddatga Hijoz tomonlarga, ya'ni Makka Madina tomonlarga hijrat qiladilar. 11 yil davomida birinchi kitoblarini yozadilar. Shu ma'noda aytmoqchimanki, balki mana shu kinodan, shu biznesdan, mashhurlikdan uzoqlashishingizga
shunda insonlarning hayoti sabab bo'lgandir yoki bir ichingizda qandaydir savol paydo bo'lgandir. Ochig'ini aytaman, Rumiy Jaloliddin Rumiyning kitobini menga Hindistonda syomka jarayon paytida hindu qiz sovg'a qilgan. Umuman islomdan yiroq bo'lgan hindu dinidagi bir aktrisa sovg'a qilgan. O'sha paytda kitob ingliz tilida edi. Mani aylini topgan ularni o'sha yozgan hikmatlari. O'shalardan bittasi hozir esimga tushib ketdi. Jaloliddin Rumiy bir kuni uyga kelsalar o'g'illarini xomush holatda topibdilar. Keyin so'rabdilarki, o'g'lim nima bo'ldi, tinchlik bilib so'raganlarida o'g'illari javob bermabdi, aytgisi kelmabdi xullas. Shunda Rumiy Jaloliddin Rumiy kirib ketibdilarda bo'rini bir terisini ustilariga solib bo'riga o'xshab u yoqqa bu yoqqa emaklab yurib bo'rini ovozini chiqarish boshlabdilar. Shunda o'g'illari hayron bo'lib kulibdi. Keyin aytibdilarki, ko'rdingizmi o'g'lim, bo'ri o'zi qo'rqinchli hayvon, lekin siz undan qo'rqish o'rniga kuldingiz. Nimaga? Sababi bo'rini terisi ortida otangiz borligini bildingiz, shuning uchun qo'rqmadingiz, balki kuldingiz. Xuddi shunaqa har bitta musibat ortida Robbingiz borligini biladigan bo'lsangiz, sizga bu musibat ko'rinmaydi degan ekanlar. O'sha hikmatli gaplar esimga tushib ketdi. Haqiqatdan hayotimizdagi bo'ladigan bir sinovlar, og'ir kunlar, qiyinchiliklar hammasini ortida Robbimiz borligini agar his qiladigan bo'lsak, bu musibatlar bizga qiyin tuyulmaydi, balki ana shu qalbimizdagi shukronalik tuyg'usi har doim bir mavjud bo'lib turadigan bo'lsa, albatta bu faqat biz uchun foyda bo'ladi. Tushunarli. Arabboy Marahimov fikr yozdi: men oddiy tadbirkorman, kinoning xalqqa foydasidan zarari ko'proq degan fikringizga qo'shilmayman. G'arb madaniyatini yoshlarimiz ongiga singishidan g'arb kinolari katta rol o'ynagan deb o'ylayman. Hozirgi kunda o'zgarishlar, o'z madaniyatimiz, qadriyatimizni yoshlarga singdirish, targ'ib qilishga imkon ochyapti. Shu yo'nalishda ijod qilib yoshlar tarbiyasiga kino orqali ta'sir o'tkazish mumkin emasmi fikringiz? Yoshlar tarbiyasiga kino orqali ta'sir. Hali bu mavzuda yetarlicha gaplashdik shekilli, yana shu mavzu ko'tarilmoqda. Endi hammani o'zini fikri bor, hammani o'zini dunyo qarashi bor. Kimdir foydali deydi. Shaxsan men shuni foydasi albatta bor, lekin foydasidan zararni ko'proq ko'rdingiz deb o'ylayman. Buni nimaga o'xshatsa bo'ladi, bilasizmi? Buni mast qiluvchi ichimliklarga o'xshatsa bo'ladi. Mana Qur'onda agar xabaringiz bo'lsa, birinchi mast qiluvchi ichimliklar haqida tushgan oyatda ma'nosida aytilganki, unda albatta foyda bor sizlarga, lekin foydasidan nima ziyoni ko'proq. Xuddi shunga o'xshab, masalan, kinoni foydasi bo'lishi mumkin qanaqadir ma'noda, tarbiyaviy, odamlarga ta'sir ko'rsatib bir o'zgarish hosil qilish mumkin. Shu bilan birgalikda zarari ham bor. Chiroyli. Hurmatli Farruh aka, siz o'zingizni to'g'ri yo'ldaman deb ayta olasizmi? Nuqta klassika. Endi Allohga ma'lum, bilmadim qaysi to'g'ri yo'ldaman deb umid qilaman. To'g'ri yo'ldaman deb umid qilaman. Alloh o'zi hammamizni to'g'ri yo'ldan boshlasin, adashib qolishlikdan o'zi asrasin. Alloh yo'lida do'st tutinganlaringiz ham bormi? Endi bu bunaqa mavzular shaxsiy narsalarga taalluqli. Yo, topa oldingizmi shunday do'stlarni? Bu narsa haqida suhbatlashdim, yo'q. Tushunarli. Assalomu alaykum Farruh aka, men sizning ashaddiy muxlisingizman. Nimaga kinoni tark etdingiz? Kinoga qaytdingiz, siz ketdingiz. O'zbek filmiga bo'lgan ishtiyoq yo'qoldi. O'zgaribsiz juda ham demoqda Sasha Vostok. Kinodan ketganim mavzusimi? Tushunarli.
qaytingiz kelmaydi. Mayli, shuni savol bermoqchiman. Juda ham ko'plab muxlislar istashsin shuni. Sizga murojaat qilishsa, maktublar orqali balkim buni olayotgandirsiz. Bunday maktublarni qaytishingiz mumkin ekan. Yo'q, kinoga qaytmasam kerak. Tushunarli. Mana kinoni, kino haqida fikr bildirdingiz, foydasidan zarari ko'proq dedingiz. Qo'shiqchilik san'ati borasida nima deysiz? O'zbek shou biznesining, umuman shou biznesining insonlarga ta'siri qanday sizningcha? Shou biznes hozir tushunarli. Demak, bu mavzuga qaytmaymiz. Yana shu mavzuga gaplashib qo'ya qolaylik, yaxshisi. Tushunarli. Keling, mana shu umra safari borasida ham so'ramoqchiman. Demak, qayerlarda bo'ldingiz? Makka shahrining Jabal al-Nur bor bilsangiz, Nur tog'i. Nur tog'iga chiqishga harakat qildingiz? Yo'q, o'tga chiqmadik. Biz Uhud tog'iga bordik, Uhud tog' tarafiga. O'sha yerdagi Madinada Uhud tog'i. Madinaga bordik, Makkaga bordik. Albatta, Madinada tinchroq, sokinroq bir muhit. İşte peygamberimiz yaşap ötken yerler. Acayip, acayip joylar. Başka joy yok ama herhalde. Şimdi. Nima ish bilan bandsiz unda? San'at bo'lmasa demoqda bobur. O'sha tadbirkorlikka taalluqli masala. Bugungi kunda qaraydigan bo'lsak, odamlarda o'sha pul ishlashga ishtiyoqi baland. Ko'proq pul topsam deydi, lekin uni halol yoki haromligi bilan qiziqmaydi. Bu siz uchun qay darajada muhim? Juda ham muhim. Juda ham muhim. Endi luqma masalasi juda ham bir muhim masala. Endi bu alohida vaqt ketadi, buni muhokama qiladigan bo'lsak. Qisqacha qilib aytganda, yeydigan narsamizga juda ham bir e'tiborli bo'lishimiz kerak. Lekin bu hamma o'zi faqat bizning dinimizda emas, boshqa dinlarda ham bu narsaga da'vat qilingan. Duolarni qabul bo'lishi aynan o'sha yeyiladigan luqmaga bog'liq. Biz xalqimiz juda ham duogo'y bo'lgan xalq. Juda uzoq duo qilinadi aynan bizning yurtimizda. Ahmad bersiz. Mana shu duolarni qabul bo'lishi bu mana gaplarim emas albatta, bu hadisda kelgan. O'sha Sa'd ibn Abu Waqqas degan sahoba bir kuni so'ragan ekanlar. Mana bir duo qiling. Ya Rasululloh, mana duo qiling. Shunda bir duo qilingki, har gal men duo qilganimda duolarim ijobat bo'lsin deb so'raganlarida, ey Sa'd, luqmani halol qilgan, duoing ijobat bo'ladi degan ekan. Ovozingiz juda ham past. Bu tabiatingizga xosmi yoki ilm sizni ovozingizni past qilib qo'ydi? Mana shunday past. Shuni savol etishmadimi yo siz savol? Yo, bu mening savolim. Bilmayman, yo ovozim shunaqa o'zi. O'zi shunaqa. Ovozim shunaqa. Agar diniy filmlarda ham rol ijro etishingizni so'rashsa ham baribir qaytmaysizmi dedi Shani. Yaxshi savol. Bilmadim, bilmadim. Buni o'sha vaqt ko'rsatadi, buni o'sha vaziyat. Hammasi taqozo qiladigan narsalar. Hech qachon oldindan bir narsa bo'lmaydi deb ayta olmayman. Lekin o'zimni fikrlarim bo'yicha shu aytgan narsalar. Mabodo sizni sahobai ikromlardan birortasining obrazi uchun kinoga taklif etishsa ko'nasizmi? Demoqda Elyor Hamraliyev. Yo, uni xodimlar o'ynamasa kerakman. Qo'limdan kelmasa kerakman. Rollarni o'ynash unaq odamlardek biz bo'lolmasak kerak baribir. Tushunarli. Assalomu alaykum Farruh aka, Amerikadan salom. Savol: kino va kliplarda yigit qizning qo'lini ushlashi va nomahram bilan birga bo'lishi bu xalqimizga katta ziyon keltiradi degan fikr bildirmoqda.
Ben bir internette gözüm düştü, bir kursatı açılıptı bize de. Parklarda yaşlarını kol işleşip yürüyüşken sünki kırıştırmış kapı bölmüş. Şundan ki o jurnalist niye, muhbir niye boşu baloga kaldı? Siz şimdi kandaya kararız? Ben öyle geldim, şuna kadar terbiye işle başlamış dedi, böyledim. Demek şu kursatı siz şu Umuman, kundaya kursatı olarak icra aytadigan bekararız? bo'lsam, bu borada ishlanadigan joylar ko'p, parklardan boshlash kerak emas balki. Mana diska klublar var biz yurtimizda haligacha ishlayotgan diska klublar var. Xususan bizani mahallada ham ishlaydiganlar bor. Yoshlarni juda ham bir ichkilikka mukkasdan ketganligi, ana shu ichib chiqqanidan keyin yoqalashib bir-birini urishi, tilidan har xil xunuk bir so'zlarni chiqishi, keyin bir xil holatlarda pichoqbozlik bo'lib ketganlariga ham bir eshitib qolaman. Va ichgan holatida mashinani uchirib chiqib ketishadi, bir shu narsalarga men guvoh bo'lganman o'zim. Kimdir urolmasmikin deb qo'rqasiz, shu holatga bir hukumatimizdan bir qanaqadir o'zini munosabatini bildirsa degan umidda edim ochig'i. Chunki ana shu diska klublaridagi dam olayotgan yoshlarimiz ertangi bizni kelajagimizni umid qilayotgan yoshlar aslida. Nahotki ana shular bizni ana shu kelajagimiz gumon qilib qolamiz. Chunki agar biz Imom Buxoriydagi Imom Termiziy va shunga o'xshagan ulug' bir siymolarni yetishtirib chiqaradigan bo'lsak, albatta bu diska klubdagi surat bunga umuman to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun o'ylaymanki, hali ishlaydigan narsalar ko'p va umid qilamizki, mana yurtboshimiz ko'p islohotlar qilyaptilar. Bu borada ham o'ziga yarasha xatti-harakatlar bo'lib qolsa kerak. Albatta bo'ladi. Demak, va bunga ishonchimiz ham bor va umid ham uyg'ongan. Sababi o'zgarishlar deyarli har kuni bo'lmoqda. Bu juda katta quvonarli hol desak bo'ladi. Shuni so'ramoqchiman. Qalbingizni yaralagan insonlarni kechira oldingizmi? Shu paytga qadar. Albatta, albatta. Hammasini kechirganman. Mana siz guvohligingizda barchani guvohligida aytaman. Kimda kim hani ko'ngli moritgan bo'lsa, xafa qilgan bo'lsa, kechirdim. Va shu o'rinda kimdir man ko'ngli moritgan bo'lsam, xafa qilib qo'ygan bo'lsam, men ham kechirim so'rayman, uzr so'rayman. Kechiringlar. Qanday kuch topdingiz? Bu Allohning ism sifatlarini o'rganish borasida shu narsaga duch keldimki, Alloh o'zini ism sifatlarini bandalarida asarini ko'rishni yaxshi ko'rardi. Ya'ni Alloh G'ofurur Rohim bo'ladigan bo'lsa, ya'ni Alloh kechiruvchi va bandalarda ham ana shu kechiruvchilik sifatini ko'rishni yaxshi ko'radi. Shuning uchun birovlarni aybini, kibr kamchiliklarini kechirishlik ma'qul bo'ladi deb o'ylayman. Chiroyli. Qilgan ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Din tomonga juda chiroyli qadam bosib havas qildim demoqda Shahboz. Shunaqa zo'r aktyorsiz. Juda ham hurmat qilaman. Ishlaringiz omad demoqda deyilichka. Asalomu alaykum Farruh aka. Zo'r qo'shiqlar aytar edingiz. Ovozingiz chiroyli. Shu ovoz bilan salovatlar aytsangiz va yozib bizga xalqqa taqsim etsangiz. Mana taklif. Asim taklif. Salovatlar Salovatlar aytishga. Endi vaqt ko'rsatadi hammasini. Vaqt ko'rsatadi. Salovatlar eshitib turasizmi o'zi? Salovatlar eshitmasak ham. Men faqat kitob o'qishni afzal bilasiz. Mana kinodan voz kechgansiz, qo'shiqlar tinglamaysiz. Endi hammani o'zini yaxshi ko'radigan bir qiziqadigan narsalar mavjud. Kimdir boshqa narsadan bir o'zini rohat huzurini topadi.
chiroyli. Demak, internetda ham sahifalaringiz yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda. Ijtimoiy tarmoqda biroq agar kimda-kim Facebook orqali yoki boshqa bir Instagram bo'ladimi, boshqa bir tarmoqlarda meni ko'pim bilan gaplashayotgan bo'lsa, bilsinki, u men emas. Men emas, men yo'qman. Ijtimoiy tarmoqlar umuman odamni chalg'itadi deb o'ylayman hozir. Demak, kerak emas ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lish. Umrimiz juda ham qisqa bo'lsa. Muhammad Ali'nin bir intervyusi bor ekan, yaqinda ko'rib qoldim. O'sha mashhur bokschi Muhammad Ali. Mashhur bokschi. Muhammad Ali'nin intervyusida aytyapti. Bizni aynan territoriyada oladigan bo'lsak, yashash umr 60 yilmi, 60 yil, 70 yil atrofida ekan. 60 yil deydigan bo'lsak, shuni 20 yilini uyquda o'tkazar ekanmiz. Bizning 3dan biri ya'ni biz uyquda o'tib ketib qolar ekan. Ya'ni biz hayot davomida qiladigan ko'p narsalar befoyda narsalarga chiqib ketar ekan. Shu bilan juda ham bir qisqa foydali, aynan bir foydali ishlatish mumkin bo'lgan vaqt juda ham qisqa ekan. Shuning uchun o'sha qisqa vaqtimiz agar yana telefon bilan mashg'ul bo'lib, sotsiyetlarda o'tiradigan bo'lsa, bu umuman vaqtdan unumli foydalanilmagan holat bo'ladi deb o'ylayman. Chunki hayotga kelishdan maqsad o'zi nimaligini aniqlab olsa, odam vaqtini juda ham qizg'anadigan bo'lib qolar ekan o'zi. Aytmoqchi edim. Tushunarli. Sizning bosh maqsadingiz nima? Mana shu hayot yashashda. Mana foniy hayot deb ta'rif beramiz, o'tkinchi hayot deymiz, ko'z ochib yumguncha hayot deymiz, o'ng yelkadan chap yelkagacha salom berguncha o'tib ketadigan hayot deymiz. Siz hayotga qanday ta'rif berasiz o'zingiz? Avvalo va bosh maqsadingiz mana shu foniylikda yashashdan. Shunaqa hayot juda ham qisqa. Xuddi musofirga o'xshab yashash kerak deydilar payg'ambarimiz. Musofir odam qanaqa yashaydi desa, eng kerakli narsani o'sha sumkasiga oladi yo'liga. Eng ya'ni muhim bo'lgan narsani olmaydi, ortiqcha narsalarni olmaydi. Shu o'rinda isrof ham bitta chiqib ketadi. Bosh maqsadingiz uchun foniy hayot yashash. Maqsad albatta mo'min musulmonning maqsadi nima bo'ladi? Jannat bo'ladi. Maqsadimiz shu jannatga kirish. Va shu maqsad yo'lida to'g'ri yashay olyapman deb o'ylaysizmi? To'g'ri yashashga harakat qilamiz. Xususan o'sha insonlarga bir foydali bo'ladigan ish bilan mashg'ul bo'lishni xohlayapman. Oxirgi payt ko'proq xohlayapman. O'sha nima ish qilsamki, ularga bir foyda bo'lsa, odamlarga yaxshilikka sabab bo'ladigan bo'lsa, va zulm qilishdan qo'rqaman. Bir odamlarga bir zulm bo'lib qolishi, odamlarga bir zarar narsa bo'lib qolishligidan odam cho'chiydi. Shunaqa. Tushunarli. Shu paytgacha qilgan eng katta xatoim nima deb o'ylaysiz? Xatolarim juda ham ko'p. Va ularni qachon muhokama qilasiz? Eslamagan ma'qul. Umuman xatolarim. Xatolaringiz uchun tavbalar qilasizmi? Albatta. Hamma tark etganda ham nima siz bilan qolishni istaysiz? Hamma tark etganda Alloh qoladi birga. Alloh tark etmaydi. Alloh doim birga. Va Allohga gina suyanadi, Allohdan gina umid qilinadi. Juda ham go'zal javob bo'ldi. Bu uchun minnatdorchilik bildiramiz.
Ahmedov yozmoqda Instagramda. Inson shunchalik darajada o'zgarishga ishonish qiyin. To'g'ri Farruh akani qanaqa xarakterli inson ekanligini bilmaganman. Lekin hozirgi holatida juda ham bosiqlar. Biror katta yo'qotishga uchradingizmi demoqda Ahmedov? Biror yo'qotishga uchradingizmi? Katta bir yo'qotish bo'ldim, bu qadar o'zgardingiz, bu qadar bosiq bo'ldingiz demoqda. Yo'qotish. Yo, biror narsa, balki ko'p narsa orttirdim, yo'qotdim deb ayta olmayman. Ko'p narsa orttirdim. O'zi agar tafakkur qiladigan bo'lsa, odam yaralganimdan beri ne'mat ichida ekanman deb tushunib qolasiz. O'zi Alloh to'xtamasdan yaxshilik qilar ekan. Insonni bir-biriga yaxshilik qilishi noqis bo'ladi, eng yaxshimizni ham, lekin Alloh yaxshilik qilishi komil darajada bo'ladi. Biz o'sha onamizni qornida bo'lgan paytimizda bizni parvarishlab katta qilgan, dunyoga kelishimiz va ota-onamizga qalbiga mehr, rahmat solib qo'ygan. Chunki ota-onamiz bizni qanaqa mehr bilan katta qilishdi. Ana shu mehri ham Alloh berdi. Va hozirgi kunimizgacha rizqimizni yetkazib berib, bizni shu holatga keltirgan va eng katta bir ne'mat, iymon ne'mati albatta. Chunki ana shu iymon ne'mati bilan mana biz haqiqiy bir sharafga erishishimiz mumkin. Shu hamma ne'matlarga qayoqqa qarasangiz, Alloh ne'matini ko'rursangiz, Alloh yaxshi ko'rib qolasiz. Men bu dunyo vaqtinchalikligi, sinov uchun berilganligi, bu tafakkur qilish uchun odam hayot ustida bir o'ylanib ko'rish kerak ekan. Nima uchun yaradim, nima uchun kelganman. Men sizni muxlisingiz bilan qattiq katta qo'rg'ondan demoqda Temur sizga. Javoblaringiz juda ko'pchilikni qoniqtirmoqda. Menimcha faqat islom dini bilan shug'ullanmoqdasiz, ilm bilan deyishmoqda. Yo, menimcha bunaqa ilmim katta emas. Ilmli odamman deb hisoblamayman. Shunchaki o'sha o'qigan bilganlarim bo'yicha gapiryapman hozir. Sizni Dubayda ko'p ko'ramiz. Shu yerda yashaysizmi demoqda Allohga? Yo'q. Dubayga unaqa ko'p qatnamayman hozir. Umraga Dubay orqali bordik lekin. Tushunarli. Din taraflama ustozingiz kim? Kim sizni shu darajagacha yetishtirgan demoqda Mahdi? Ustozim yo'q. Hayot o'zi ustoz bo'lib qoldi. Tushunarli. Gohida o'zingiz uchun zerikarli tuyulmaysizmi Farruh? Bunaqa holat ham bo'ladi. O'zim yoqtirmaydigan, o'zim yomon ko'rib ketadigan paytlar ko'p bo'ladi. O'zimdan qoniqmaydigan, ya'ni yanada yaxshiroq bo'lishi mumkin edi, ko'proq foydani tegishi mumkin edi. Bundan ham kattaroq bir ishlarda mashg'ul bo'lishi mumkin edi. Ko'proq xullas ko'p ma'noda o'zimni qo'yish paytlarim bo'ladi. Bu menimcha hammada bo'ladigan narsa. Qur'on o'qiysizmi deb so'ramoqda Navro'y. Ha, o'qib turaman. Keling, uchrashuvdan oldin siz bir yangilikni baham ko'rdingiz. Biz shuni omma bilan hozir baham ko'rsak, shu haqida gapirib o'tsak, ozgina qisqagina lo'nda. Azizlar, sizlarga eksklyuziv video taqdim etiladi. Yana bir necha soatlardan keyin qayerda namoyish etilishini men sizlarga aytib o'taman haliroq. Farruh Saipov umra safarida bo'lganda juda ham bir ajoyib videoga qo'l urdi. U bilan tanishdik, tomosha qildik va demak chuqur mazmun mohiyatiga ega bo'lgan ushbu videoni biz sizlarga taqdim etamiz.
Nima gayna zamzam suvi haqida va uni tarixi haqida film tayyorlashni lozim topdingiz? Yo, o'zi u yerga borganda juda ham ko'p mavzular ochiladi, lekin zamzam suvi eslatma bo'lgani uchun o'sha suv ichayotganimizda har kuni mana O'zbekistonga ham ko'p keladi zamzam. Qarindosh urug'lar orqali, har xil odamlar, ziyorat qilgan odamlar orqali umuman suv ichganimizda shu eslatma bo'lsin, ko'proq eslatma bo'lsin degan ma'noda. Chunki mana shu videoni ko'rganingizda agar fikr yuritadigan bo'lsangiz, ko'p bir hikmatlar ochiladi. Imom G'azoliyning bir kitobida o'qib qoldim. Ibodat uchun eng chiroyli libos bu ot kiyimidagi libos ekan, oq liboslar. Siz uchun buni ahamiyati bormi? Oq kiyim. Oq kiyim yaxshi ko'raman. Umuman o'sha umra safarida ham ihromga kiriladi. Bu ikkita mato o'zi, uni ichidan hech narsa kiyilmaydi. Hatto do'ppiga ham ruxsat yo'q ekan. Xullas, buni ma'nosida ya'ni xuddi kafanlikka o'ralgan holatda Allohning huzuriga kelib, mana men huzuriga keldim, labbay deb keldim. Labbay Alloh labbay. Labbay deb keldim. Nimaiki buyursang tayyorman. Men taslim bo'ldim senga degan holatda kelish ekan. O'zi islom so'zini lug'aviy ma'nosi ham shu. Ya'ni Allohga tavhid bilan taslim bo'lish. Ya'ni taslim bo'ldim degani nimaiki buyursang bajaraman degan. Xuddi qul qullikka tushganda egasiga qo'llarini ko'tarib taslim bo'ldim degani. Bu endi men seni quliyman. Men seni shu degan. O'shanga oq mato shu bilan birgalikda bildiradigan narsalar poklanish, gunohlardan poklanish. Kafan ham oq bo'ladi. Kafan ham oq. Xullas, oqda juda ham bir ko'p hikmatlar bor. Uni ustiga payg'ambarimiz yaxshi ko'rgan ranglardan biri. Shunga albatta biz ham yaxshi ko'ramiz. Chiroyli. Shu o'rinda so'ramoqchiman, o'limsizga. O'lim sizga saboq berib turadimi? Masalan, o'lim haqida baribir eslaymiz, o'ylaymiz. Kimgadir umuman saboq bermaydi, o'limdan qo'rqishadi. Sizchi? Siz o'limdan qo'rqasizmi? O'lim endi albatta samolyotda ham o'zi qo'nayotganimizda Madinaga. Samolyot qattiq silkindi. O'zi ko'p uchgan bo'lsam ham hayotim davomida bunaqa silkinish bo'lmagan. Shunda bir esladik o'limni. Albatta odam o'lim eslashlik unga foyda keltiradi. Demak, faqat samolyotda o'ylaringiz, har kuni o'ylamaysiz o'lim haqida. O'ylaymiz. Aytmoqchimanki, ko'proq o'ylaymiz. Ayni shu paytda o'zi bo'lib qolsa kerak deb o'yladim. Shu narsani bir aynan foydasi bo'lgani xuddi bizga bir belgi bo'ldiki, ibodatingizni qilib qo'yinglar. Ya'ni ibodatingizni qilib qo'ygin. Vaqtdan unumli foydalanib qo'ygin. O'ylamagan paytingizda uzilib qolishi mumkin degan bir belgi bo'lgandek bo'ldi. Chunki samolyotda bilsangiz agar halokat bo'ladigan bo'lsa, bir zumda sog'lig'ingizga ham qaralmaydi, yoshingizga ham qaralmaydi degan narsa. Shuning uchun eslatma bo'lmasa. O'limni eslashlik albatta foyda beradi. Erta bir kun o'tib ketganingizdan keyin sizni qanday eslashlarini istaysiz? Bilmadim. U haqda o'ylamayman. Vaqt o'ylamagansiz. Farzandlaringizga qanday tarbiya beryapsiz? Farzandlaringiz uchun ibratli ota bo'la olyapsizmi? Umid qilamanki, ibratli ota bo'lishga harakat qilyapman. Albatta farzandlarning mas'uliyati, ularning tarbiyasi
otani bo'ynida, yani mening bo'ynimda. Ularni bir yaxshi, solih, soliha farzandidan bo'lishligini albatta istayman. Har bitta ota-ona shuni istasa kerak. Va jamiyatga, odamlarga bir foydasi tegadigan ilmli sohib insonlardan bo'lishni istayman. Tushunarli. Mana shu islom ilmini mukammal o'rganguningizga qadar, mana hozirda ham o'rganishni davom etyapsiz. Qarashlaringiz boshqacha deb o'ylayman. Men shunday hozir fikr qilyapman. Bugungi kunda boshqacha. Demak, insonlar haqida fikringiz o'zgaradi. Ulug'bek Qodirovni qanday inson deb bilardingiz oldin, hozir qanday deb bilasiz? Hozirgi qarashlaringiz u qanday inson? Chunki nimaga bu savolni beryapman? Men ikkalangizni ham yaqindan bilaman. Unga ham qanday hozir ijod qilyapti yoki hayot qanday kechyapti, undan ham ozmi-ko'pmi xabarim bor. Sizniki bilan solishtirib shu savolni bergim keldi nimagadir. Yo'q, men hozir aktyorlarning hayotidan umuman xabarim yo'q, nima hayot kechirishayotganidan xabarim yo'q. Ulug'bekka nisbatan umuman munosabatim yaxshi albatta. Qachon ko'rishdingiz sir bo'lmasa, Ulug'bek Qodirovni? O'zim eslolmayman hozir. Demak, siz butunlay ijod ahlidan uzoqlashgansiz. San'at ahlidan mashhurlardan. Shunaqa uzoqlashib ketdimmi? To'g'ri qildim deb o'ylaysizmi? Ulug'bek Qodirovdan nima o'rgangansiz shu paytgacha? Yoshlarga nima degan bo'lardingiz? Ayni paytda. Yoshlarga tavsiyam. Yoshlik paytida hozir miyalari eng bir ilmni machalkaga o'xshab shimib oladigan paytda Qur'onga bir mehr qo'yib, Qur'onni o'qib, mutolaa qilib, o'rganishlarini tavsiya qilaman. Birinchi o'rinda. Chunki Qur'on Robbimizni tanitadigan kitob. Robbimizni qancha ko'p tanisak, shuncha unga ko'proq ibodat qilamiz. Shuncha ixlos bilan, shuncha muhabbat bilan ibodat qilamiz. Shuning uchun avvalambor o'sha Qur'onga muhabbat qo'yish kerak deb o'ylayman. Va o'zingizlarni har qanday fahsh, munkar, yomon ishlardan uzoq qilinglar, yomon insonlardan o'zingizlarni uzoq qilinglar. Va har xil mana tungi klublar, diskotekalardan ichkiliklardan, yolg'on gaplardan, g'iybatlardan, birovga zulm qilishlikdan, hammasi yomonliklardan o'zingizlarni uzoq tutinglar. Chunki nimaki kimgadir yomonlik qiladigan bo'lsangiz, bu faqatgina o'zingizga zarar qilgan ish bo'ladi. Chunki zulm qilgan odam shu zulmini nafaqat oxiratda, balki shu dunyoda ham ko'radi. Va yaxshilik qilgan odam nafaqat oxiratda yaxshiligini topadi, balki shu dunyoda ham topadi yaxshiligini, mevasini. Shuning uchun hammalarga yaxshilik tilab qolaman. Albatta, biz o'zimizga nima yaxshiligini bilmaymiz. Robbimiz bilguvchi. Eng go'zal duo menimcha ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أما مزجنا في دوانا دوانا نيرس نسيب حسنة أما مز كورنش مزجنا في دوا جواب حسنة آمين رحمت أزلر سيدير شامي قيس نقطة سبول شمزدان قطعي نظر بس بر نقطة دوشرة شمز اجرشتيد va bizning suhbatdoshimiz o'ziga xos ijodkor va ayni paytda ilm bilan shug'ullanayotgan vatandoshlarimizdan biri Farruh Saipov bo'ldi. Sizga minnatdorchilik bildiramiz eksklyuziv suhbat uchun. Biz yana inshaalloh uchrashamiz. Yaxshiliklarda uchrashishga nasib etsin. Sog' bo'ling.